Surma qo'y, ziynat erur. Sen ko'zimning nurisan, ey nuri nur. Ayla rangin sochlaring zaytun ila, qilmag'ay divi la'in makruh ila. Jufti poking qilsa sanga iltifot, rag'bat ayla, qil o'zingni ehtiyot. Mehr ila boqil vafo ruxsorig'a, yo'l toparsan ishq aro gulzorig'a. Ra'yini qaytarmag'il, ey xush xirom, rozi qilg'il, rozi qilg'il sen mudom. Oy misoli porla ishq osmonida, yashnag'il gulday vafo bo'stonida. Ko'ngil ichida saqlagin pinhonini, yoyma hargiz el aro nuqsonini. Bori yo'g'iga qanoat aylag'il, baxt uyingni bog'i jannat aylag'il. Ushbu so'z tushdi samodin shubhasiz, sen aziz, tutkul amalni, ey aziz. Ey ayollar, ushbuni e'zoz eting, zohiru botin o'za parvoz eting. Bu saodat nomadir qavli nabiy, ham saodat chin muhabbat maktabi. Kimga kim qalbida bo'lsa e'tiqod, yaxshilikka beshak aylar ijtihod. Shukri shukrulloh shahodat bobidur, ushbu nusxa chin inoyat bobidur. Shukrulloh Siroj. O'zlarimi taqsir? Kim yozgan buni? O'zingizniki? Taqsir, telefoningizni bering. Nechi telefoningiz? Telefon berdi emas ekan.